Agar oilangizda taqvadan yoshdan oshgan pensioner bo'lsa, bu videoni albatta oxirigacha ko'ring. Chunki bugun men ko'pchilik bilmayotgan, lekin juda muhim masalani tushuntiraman. Damu yoshdan oshgan pensionerlar ayrim holatlarda 7-7 ming so'mgacha qo'shimcha to'lov olishlari mumkin. Bu pul avtomatik tushadimi? Hamma dagamu yoshdan oshganlarga beriladimi? Qayerga murojaat qilish kerak? Qanday hujjatlar kerak? Kimlar bu to'lovdan mahrum bo'lib qolishi mumkin? Bularning hammasini oddiy tilda misollar bilan tushuntirib beraman. Bu ma'lumot faqat pensionerning o'ziga emas, uning farzandlari, nevaralari, yaqin qarindoshlari uchun ham juda muhim. Chunki ko'pincha yosh katta insonlar idoralarga borishga qiynaladi. Hujjat yig'ishga kuchi yetmaydi yoki bunday qo'shimcha to'lov borligini umuman eshitmagan bo'ladi. Shuning uchun hoziroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va bu videoni oilasida faqat yoshdan oshgan pensioner bor tanishlaringizga yuboring. Men amaliyotda ko'p ko'radigan holat shuki, odamlar pensiya deganda faqat bitta oylik to'lovni tushunadi. Ya'ni fuqaro yoshga doir pensiya oladi, nogironlik pensiyasi oladi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. Lekin pensiya tizimida ayrim qo'shimcha ustamalar, kompensatsiyalar, ijtimoiy yordamlar ham bor. Ularning ayrimlari yoshga, ayrimlari sog'liq holatiga, ayrimlari parvarishga, muhtojlik darajasiga, ayrimlari esa yolg'iz yashash yoki oilaviy sharoitga bog'liq bo'ladi. Oldin ko'pchilikda bunday tushuncha bor edi. Pekazim yoshga kirdimi, demak pensiyasiga o'z-o'zidan katta ustama qo'shiladi. Aslida masala har doim ham bu qadar sodda emas. Ayrim to'lovlar avtomatik hisoblanishi mumkin. Ayrimlar uchun ariza kerak bo'ladi. Ayrimlari esa faqat aniq toifadagi fuqarolarga belgilanadi. Ayniqsa 507 ming so'mgacha qo'shimcha to'lov degan gap tarqalganda. Ko'p odamlar buni barcha taqin yoshdan oshgan pensiyalarga beriladigan umumiy pul deb o'ylab qoladi. Mana shu joyda tushunmovchilik boshlanadi. Hozirgi tartibda asosiy e'tibor shunga qaratilgan. Taqin yoshdan oshgan fuqaro haqiqatan ham o'zgalar parvarishiga muhtojmi? U yolg'iz yashaydimi? Uning holati tibbiy yoki ijtimoiy jihatdan tasdiqlanganmi? Unga qarovchi shaxs bormi? U boshqa turdagi kompensatsiya yoki nafaqa olyaptimi? Demak, bu masalada yosh muhim, lekin yagona shart emas. Faqat tiqasim yoshga kirdim deyish bilan hamma holatda qo'shimcha pul tayinlanmaydi. Men bu videoda sizga eng muhim farqni tushuntirmoqchiman. Pensiya miqdorining o'zi bir masala. Pensiyaga qo'shimcha ustama yoki parvarish bilan bog'liq to'lov boshqa masala. Agar siz bu ikki narsani aralashtirib yuborsangiz, noto'g'ri xulosa qilasiz, keraksiz joyga borasiz yoki aksincha olish mumkin bo'lgan pulingizni talab qilmay yurasiz. Asosiy qism 1. Kimlar bilishi kerak? Kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar xavotir olmasligi kerak? Avvalo, faqat yoshdan oshgan pensionerlar masalasida 3 ta asosiy guruhni ajratib olish kerak. Birinchi guruh taxminan yoshdan oshgan, lekin o'zini o'zi bemalol eplay oladigan pensionerlar. Masalan, otaxon yoki onaxon o'zi ovqat qiladi, do'konga chiqadi, kommunal to'lovlarni amalga oshiradi, dori-darmonni o'zi oladi, hujjatlarni o'zi yuritadi. Bunday inson albatta hurmatga loyiq, lekin qo'shimcha to'lov masalasida faqat yoshning o'zi yetarli bo'lmasligi mumkin. Ya'ni u vaqtdan yoshdan oshgani uchun barcha parvarish kompensatsiyalariga avtomatik ega bo'ladi deb o'ylash xato. Ikkinchi guruh vaqtdan yoshdan oshgan va kundalik hayotda yordamga muhtoj pensionerlar. Masalan, onaxon yurishga qiynaladi. Ovqat tayyorlay olmaydi. Dori vaqtini esdan chiqaradi. Shifokorga yolg'iz bora olmaydi. Uyda yiqilib qolish xavfi bor. Doimiy nazorat kerak. Yoki otaxon ko'rish qobiliyati pasaygan, bosim tez-tez ko'tariladi. Xotira bilan bog'liq muammolar bor. Mana shunday holatlarda parvarishga muhtojlik masalasi ko'tariladi. Agar bu holat tegishli tartibda tasdiqlansa, qo'shimcha to'lov yoki kompensatsiya olish imkoniyati paydo bo'lishi mumkin. Uchinchi guruh taykamin yoshdan oshgan, yolg'iz yashaydigan yoki qarovchisi yo'q pensionerlar. Bu eng nozik toifa. Masalan, farzandlari boshqa viloyatda yoki chet elda turmush o'rtog'i vafot etgan, uyda yolg'iz. Pensionerning pensiyasi bor, lekin parvarish qiladigan odam yo'q. Bunday holatda mahalla ijtimoiy xizmatlar, tibbiy muassasa va pensiya idoralari o'rtasida hujjatlar to'g'ri rasmiylashtirilishi kerak. Ko'pincha aynan shunday insonlar kerakli yordamni olmay qoladi. Chunki ularning o'z idoralariga bora olmaydi, farzandlari esa tartibni bilmaydi. Birinchi misol. Toshkent viloyatida yashaydigan maxbun 2 yoshli pensioner bor deylik. U har oy 1 million 200 ming so'm pensiya oladi. Sog'ligi yoshiga yarasha, lekin o'zi yuradi, bozordan narsa oladi, farzandi yonida yashaydi.
u men daqimni yoshdan oshdim, menga behiz 7 ming so'm qo'shimcha berilishi kerak deb murojaat qilsa, unga rad javobi berilishi mumkin. Nega? Chunki qo'shimcha to'lovning sharti faqat yosh emas, balki parvarishga muhtojlik, yolg'izlik yoki tegishli ijtimoiy mezonlar bo'lishi mumkin. Ikkinchi misol. 905 yoshli onaxon yolg'iz yashaydi. Pensiyasi 1 million 1 ming so'm. Oyog'ida og'riq bor. Shifokorga o'zi bora olmaydi. Dorilarni qo'shnisi olib keladi. Farzandlari boshqa hududda, mahalla faollari uni yolg'iz keksa sifatida biladi. Lekin hech kim hujjat rasmiylashtirmagan. Mana bu holatda oila a'zolari yoki mahalla tashabbus ko'rsatishi kerak. Tibbiy xulosa olinadi, parvarishga muhtojlik holati o'rganiladi. Keyin tegishli organlarga ariza beriladi. Agar shartlar mos kelsa, qo'shimcha to'lov tayinlanishi mumkin. 3-misol. Tajribiy yoshli otaxon nogironlik pensiyasi oladi. Unga qarovchi sifatida kelin doimiy yordam beradi. Otaxonning ahvoli og'ir, lekin uyda qarovchi bor. Bu yerda ham savol tug'iladi. Qarovchi rasmiy belgilanganmi yoki yo'qmi? Otaxon boshqa parvarish to'lovi olayaptimi yoki yo'qmi? Nogironlik guruhi bo'yicha boshqa ustama mavjudmi yoki yo'qmi? Chunki ayrim to'lovlar bir-birini takrorlamasligi kerak. Davlat bir ehtiyoj uchun 2 marta bir xil kompensatsiya bermasligi mumkin. Shuning uchun har bir holat alohida tekshiriladi. 4-misol. Deqimun yoshga to'lgan onaxon yaqinda tug'ilgan, sanasi bo'yicha pensiya tizimida yangilanmagan. Pasporti almashgan, lekin ma'lumotlar bazasida eski ma'lumotlar turgan. U qo'shimcha to'lovga haqli bo'lsa ham, tizimda yosh noto'g'ri ko'rinishi yoki hujjatdagi tafovut sabab to'lov kechikishi mumkin. Bunday holatlar kam emas. Ayniqsa eski pasportdan ID kartaga o'tganda ism sharifdagi bitta harf farqi, tug'ilgan sana. Familiya o'zgarishi muammo tug'dirishi mumkin. Endi behiz 2 ming so'mgacha degan iboraga alohida to'xtalaman. Bu yerda gacha so'zi juda muhim. Bu hamma odamga aynan behiz 2 ming so'm beriladi degani emas. Miqdor belgilangan tartibga, to'lov turiga, hisoblash bazasiga, pensionerning toifasiga va mavjud hujjatlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Ba'zi holatda to'lov to'liq miqdorda chiqadi. Ba'zi holatda kamroq bo'ladi. Ba'zi holatda umuman tayinlanmaydi. Shuning uchun men har doim tomoshabinlarga aytaman. Ijtimoiy to'lovlarda sarlavhani emas, shartlarni o'qing. Kimlar xavotir olishi kerak? Agar sizning oilangizda saqatdan yoshdan oshgan, harakatlanishi qiyin, yolg'iz doimiy dori ichadigan, nazoratga muhtoj, hujjatlarni yurita olmaydigan pensioner bo'lsa, albatta bu masalani tekshiring. Ayniqsa u hozirgacha faqat oddiy pensiya olayotgan bo'lsa, hech qanday qo'shimcha to'lov yoki ijtimoiy yordam olmagan bo'lsa, mahallaga murojaat qilmagan bo'lsa, imkoniyatni o'tkazib yuborayotgan bo'lishi mumkin. Kimlar o'tkazib yuborayotgan bo'lishi kerak? Agar pensioner 25 yoshdan oshgan bo'lsa-yu, allaqachon tegishli qo'shimcha to'lov tayinlangan bo'lsa, har oy pensiya bilan birga ustama tushayotgan bo'lsa, hujjatlar joyida bo'lsa, unda faqat vaqti bilan to'lov to'g'ri kelayotganini tekshirib tursa kifoya. Lekin bu yerda ham ehtiyot bo'lish kerak. Bank kartaga tushayotgan pulni oddiy pensiya bilan aralashtirib yubormang. Pensiya varaqasi yoki to'lov tafsilotini olib, unda qaysi summa asosiy pensiya, qaysi summa qo'shimcha to'lov ekanini aniqlang. Endi eng muhim joyga keldik. Ko'pchilik aynan shu nozik jihatlarni bilmagani uchun pulini vaqtida ola olmaydi. Birinchi nozik jihat, qo'shimcha to'lov har doim ham avtomatik tayinlanmaydi. Ayrim ma'lumotlar elektron bazalarda bor bo'lsa, tizim o'zi ko'rishi mumkin. Lekin parvarishga muhtojlik, yolg'iz yashash, qarovchi mavjudligi, tibbiy xulosa kabi holatlar ko'pincha ariza va o'rganishni talab qiladi. Shuning uchun davlat o'zi biladi, o'zi qo'shib beradi deb kutib yurish noto'g'ri. Ayniqsa qishloq joylarda, uzoq hududlarda internet va elektron bazalar bilan bog'liq tafovutlar bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat, yolg'iz degan tushuncha hamma o'ylagandek oddiy emas. Ba'zi oilalarda farzandlar alohida ro'yxatda turadi, lekin amalda bir uyda yashaydi. Ba'zida esa aksincha, farzand ro'yxatda pensioner bilan birga turadi, lekin yillar davomida boshqa shaharda yoki chet elda yashaydi. Idoralar hujjatga qaraydi, mahalla esa real holatni tasdiqlashi mumkin. Shuning uchun yashash joyi, propiska, mahalla ma'lumotnomasi, qo'ni-qo'shni va ijtimoiy xodim o'rganishi muhim bo'ladi. 3-nozik jihat, tibbiy xulosa. Onam yurishga qiynaladi degan gap insoniy jihatdan tushunarli, lekin huquqiy jihatdan yetarli bo'lmasligi mumkin. Shifokor ko'rigi, poliklinika ma'lumoti, kasallik tarixi, nogironlik guruhi bo'lsa uning hujjatlari, doimiy parvarish kerakligini tasdiqlovchi xulosa zarur bo'lishi mumkin. Men ko'p oilalarga maslahat beraman.
Avval oilaviy shifokorga boring, pensionerning holatini rasmiy qayd ettiring. Shifokor yozmagan holatni idora ko'rmasligi mumkin. 4-nozik jihat boshqa to'lovlar bilan birga olish masalasi. Masalan, pensioner nogironlik bo'yicha ustama olayotgan bo'lishi mumkin. Yoki ijtimoiy xizmat ko'rsatilayotgan bo'lishi mumkin. Yoki qarovchi shaxsga alohida kompensatsiya belgilangandir. Bunday holatda yangi qo'shimcha to'lov tayinlanayotganda avvalgi to'lovlar tekshiriladi. Ayrim to'lovlar bir-biriga qo'shilishi mumkin, ayrimlari esa bir-birini istisno qiladi. Shuning uchun qo'shnim olayapti, men ham olaman degan mantiq har doim ishlamaydi. 5-nozik jihat qarovchi shaxsning maqomi. Agar yaqin yoshdan oshgan pensionerga farzandi, kelini, nabirasi yoki boshqa kishi qarayotgan bo'lsa, u rasmiy qarovchi sifatida ko'rsatilganmi yoki yo'qmi? Shu muhim. Ba'zan qarovchi odam aslida ishlamaydi. Butun vaqtini keksa inson parvarishiga sarflaydi, lekin rasmiy hujjatda bunday shaxs yo'q. Natijada to'lov masalasi cho'ziladi. Boshqa tomondan qarovchi rasmiy ishlayotgan bo'lsa, doimiy parvarish qila olish masalasi savol tug'dirishi mumkin. Bu holatlar alohida o'rganiladi. 6-nozik jihat pensiya miqdori yuqori bo'lsa ham parvarishga muhtojlik yo'qolmaydi. Ba'zi odamlar otamning pensiyasi nisbatan yaxshi, demak qo'shimcha to'lov berilmaydi deb o'ylaydi. Aslida ayrim ijtimoiy to'lovlarda daromad hisobga olinishi mumkin. Ayrimlarda esa asosiy mezon yosh va parvarishga muhtojlik bo'ladi. Shuning uchun pensiya miqdori yuqori yoki pastligiga qarab xulosa chiqarib yubormang. Eng to'g'ri yo'l tegishli idoradan yozma yoki rasmiy izoh olish. 7-nozik jihat kechikib murojaat qilish. Agar pensioner taqvim yoshga 1 yil oldin to'lgan bo'lsa, lekin siz endi xabar topgan bo'lsangiz, endi kech bo'ldi deb o'ylamang, murojaat qiling. Ba'zi to'lovlar ariza berilgan kundan boshlab tayinlanadi. Ba'zi holatlarda esa huquq paydo bo'lgan davrdan hisoblash tartibi bo'lishi mumkin. Buni aniq idoradan bilish kerak. Eng yomon yo'l umuman murojaat qilmaslik. 8-nozik jihat og'zaki javob bilan cheklanib qolmaslik. Ko'p fuqarolar idoraga boradi, bir xodim sizga tushmaydi deydi. Ular qaytib ketadi. Men esa doim aytaman, agar siz haqli deb o'ylasangiz, arizani yozma topshiring. Ariza ro'yxatdan o'tsin. Javob ham yozma bo'lsin. Yozma javob bo'lsa, siz keyingi bosqichda aniqlik kiritishingiz, yuqori tashkilotga murojaat qilishingiz yoki xatoni tuzatishingiz mumkin. Og'zaki gap esa ertaga isbot bo'lmaydi. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Agar oilangizda taqvim yoshdan oshgan pensioner bo'lsa, quyidagi tartibda harakat qiling. Birinchi qadam, pensionerning hujjatlarini tekshiring. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, bank kartasi yoki pensiya to'lov ma'lumotlari, yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar. Nogironlik bo'lsa, nogironlik hujjatlari, tibbiy ma'lumotnomalar, bularni bir joyga yig'ing. Hujjatlarda ism, familiya, tug'ilgan sana bir xil yozilganmi? Shuni tekshiring. Bitta harf farqi ham bazada mom chiqarishi mumkin. Ikkinchi qadam, pensionerning real holatini baholang. U o'zi yura oladimi? Ovqatlana oladimi? Dori vaqtini eslay oladimi? Shifokorga borishga qodirmi? Uyda yolg'iz qolsa xavfsizmi? Tez-tez yiqiladimi? Xotirasi pasayganmi? Bu savollarga halol javob bering. Chunki qo'shimcha to'lov masalasi ko'pincha aynan real ehtiyojga bog'liq bo'ladi. Oilaviy shifokor yoki poliklinikaga murojaat qiling. Pensionerning sog'ligi haqida rasmiy qayd kerak. Agar u yura olmasa, shifokorni uyga chaqirish imkoniyatini so'rang. Tibbiy xulosada umumiy gaplar emas. Aynan parvarishga muhtojlikni ko'rsatadigan holatlar aks etgani yaxshi. Harakatlanish cheklangan, doimiy nazorat zarur, mustaqil xizmat ko'rsatish qobiliyati pasaygan, dori qabul qilish nazorati kerak va hokazo. 4-qadam. Mahallaga boring. Mahalla raisi, xotin-qizlar faoli, nuroniylar bo'yicha mas'ul yoki ijtimoiy xodimga vaziyatni tushuntiring. Bizning onamiz 84 yoshda, yolg'iz yashaydi, yurishga qiynaladi, parvarishga muhtoj. Qo'shimcha to'lov masalasini o'rganib berishingizni so'raymiz deb aniq ayting. Mahalla real yashash sharoitini tasdiqlashi, dalolatnoma tuzishi yoki tegishli idoraga yo'naltirishi mumkin. 5-qadam. Pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki davlat xizmatlari orqali murojaat qiling. Hududingizdagi pensiya bo'limiga borib, taqvim yoshdan oshgan pensionerga qo'shimcha to'lov, ustama yoki parvarish bilan bog'liq kompensatsiya tayinlanishi mumkinmi deb rasmiy so'rang. Agar pensionerning o'zi bora olmasa, ishonchnoma masalasini ko'rib chiqing. Ayrim xizmatlarni yaqin qarindosh ariza bilan boshlashi mumkin. Lekin ba'zi holatda ishonchnoma talab qilinadi. 6-qadam, arizada umumiy emas, aniq yozing.
Masalan, falonchi falon yilda tug'ilgan, takkun yoshdan oshgan, hozirda yoshga doir pensiya oladi. Sog'ligi sababli o'zgalar parvarishiga muhtoj, qo'shimcha to'lov yoki qonunchilikda belgilangan ustamalarni tayinlash masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman. Arizaga pasport nusxasi, pensiya hujjati, tibbiy xulosa, mahalla ma'lumotnomasi, kerak bo'lsa yashash joyi haqidagi ma'lumotlarni ilova qiling. 7-qadam, arizangiz ro'yxatdan o'tganini tasdiqlang. Sana, kirim raqami, qabul qilgan xodim, murojaat raqami, bularni yozib oling. Agar davlat xizmatlari yoki elektron portal orqali yuborsangiz, ariza raqamini saqlab qo'ying. Keyin yo'qolib qoldi, kelmagan ekan degan gaplar bo'lmasligi uchun bu juda muhim. 8-qadam. Javobni kuting va tushunarsiz bo'lsa, izoh talab qiling. Agar to'lov tayinlansa, qaysi sanadan, qancha miqdorda, qaysi tartib asosida tayinlanganini bilib oling. Agar rad etilsa, rad javobining sababini yozma oling. Sabab hujjat yetarli emas bo'lsa, hujjatni to'ldirasiz. Sabab toifa mos emas bo'lsa, qaysi toifa mos kelmasligini aniqlaysiz. Sabab noaniq bo'lsa, yuqori tashkilotga murojaat qilish mumkin. 9-qadam. Har oy tushayotgan summani nazorat qiling. Pensionerning kartasiga pul tushdi deb xotirjam bo'lib ketmang. Bankdan yoki pensiya bo'limidan to'lov tafsilotini so'rang. Asosiy pensiya qancha, qo'shimcha to'lov qancha? Ushlab qolishlar bormi? Qarzdorlik yoki ortiqcha to'lov qaytarilishi bormi? Shularni tekshiring. Ayniqsa yangi to'lov tayinlangandan keyin birinchi oyda summa kutilgandan boshqacha bo'lishi mumkin. Chunki hisob kitob sanaga qarab amalga oshiriladi. 10-qadam. Pensionerning holati o'zgarsa, idorani xabardor qiling. Masalan, qarovchi o'zgarsa, pensioner boshqa manzilga ko'chsa, doimiy ijtimoiy xizmatga joylashtirilsa, nogironlik guruhi o'zgarsa, bu to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Agar o'zgarishlarni yashirsangiz, keyin ortiqcha to'langan pulni qaytarish talabi kelishi mumkin. Shuning uchun hammasini qonuniy va ochiq yuritish kerak. Men yana bir amaliy tavsiya beraman. Barcha hujjatlardan nusxa oling va alohida papkada saqlang. Pasport nusxasi, ariza nusxasi, tibbiy xulosa, mahalla dalolatnomasi, pensiya bo'limining javobi, bank to'lovlari, bular keyinchalik juda kerak bo'ladi. Ayniqsa farzandlar turli joyda yashasa, hujjatlarning elektron nusxasini telefonda yoki kompyuterda ham saqlab qo'yish foydali. Yana bir muhim maslahat. Qo'shnilarning gapiga yoki internetdagi qisqa xabarlarga qarab xulosa chiqarmang. Hamma GXSda berilar ekan. Faqat ariza yozsang bo'ldi. Pulingni orqaga hisoblab berishadi. Hech kimga berilmaydi. Bularning hammasi yarim haqiqat bo'lishi mumkin. Har bir holatda pensionerning yoshi, sog'ligi, yashash sharoiti, hujjatlari va oldin olayotgan to'lovlari tekshiriladi. Bugungi mavzuning asosiy mazmuni shuki, takmin yoshdan oshgan pensionerlar uchun 570 ming so'mgacha qo'shimcha to'lov masalasi juda muhim, lekin uni hamma uchun avtomatik beriladigan pul deb tushunmaslik kerak. Yosh muhim omil, lekin ko'pincha parvarishga muhtojlik. Yolg'iz yashash, tibbiy xulosa, mahalla tasdig'i va hujjatlarning to'g'ri rasmiylashtirilishi ham hal qiluvchi ahamiyatga ega. Agar oilangizda tagamli yoshdan oshgan pensioner bo'lsa, bugunoq hujjatlarni tekshiring. Poliklinika va mahalla bilan gaplashing. Pensiya bo'limidan rasmiy ma'lumot oling. Ehtimol sizning yaqin insoningiz qonuniy qo'shimcha to'lovga haqlidir, lekin faqat hujjat topshirilmagani uchun bu pulni olmayotgandir. Sizlardan iltimos, kommentariyada yozing. Oilangizda tagmik yoshdan oshgan pensioner bormi? Ular qanday qo'shimcha to'lov olishyapti yoki hali murojaat qilmaganmisiz? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni albatta yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta ulashilgan video bir pensionerning o'z haqini olishiga sabab bo'lishi mumkin.